Har bir aşık bakka kirse bir gül teller. Nalaları kalbige mas bulbul teller. Odamlarga hayran bo'lmang, odamlarga muhabbat yosh tanlamaydi, ko'ngil tanlar. Odamlardan hayran bo'lmang, odamlardan muhabbat yosh tanlamaydi, ko'ngil tanlar. Yoshi o'tib sevdim desa hayran bo'lmang. Sochidagi oqni sana deya kulmang. Zinhar o'tgan yillarni siz hisob qilmang. Muhabbat yosh tanlamaydi, ko'ngil tanlar. Muhabbat yosh tanlamaydi, ko'ngil tanlar. Qo'rqmay boqing muhabbatning ko'zlariga. Yuzingizni mahkam bosing yuzlariga. Quloq tuting Ahad qayum so'zlariga. Muhabbat yosh tanlamaydi, ko'ngil tanlar. Muhabbat yosh tanlamaydi, ko'ngil tanlar. Haloying shuni o'rgatyaptimi senga? Oyim aytgandek, dada bo'lolmadingiz. Dada, sizni boshqa ko'rishni istamayman. Qizim, Xudo xolasi uyga chiqqandan keyin albatta dieta qilsin, xo'pmi? Bugungi ishlarimiz juda yaxshi, kechagiga qaraganda. Mana hozir Hasanni bozorga yubordim. Assalomu alaykum Jasur aka, yaxshimisiz? Aql kirgani rost bo'lsin senga. Bolali bo'lsang bilasan. Bir kiprik qoqmay chiqasan kechiksa. Bir kecha bolali bo'lib ko'rdim. Ota-onaga qiyinligini. Nima deyapsan? Jasur, siz bilan ish boshlaganimda ancha cho'chigan edim. Ko'rinishingizdan ancha injiq, qaysar bo'lsangiz kerak deb o'ylagan edim. Meni bolalarimga otalik qilmoqchimi? Hali men tirikman, tushundingmi? O'tiring mashinaga. Iltimos, o'tiring. Qo'ch, Ulug'bekka bas qiling. Qiz bolaga qolsa, hech qachon tayyor bo'lmaydi. Biz ertaga xaritga chiqib, kam kurslarni bitirib kelamiz. Qani boringlar, yaxshi o'qinglar, xo'p? Xayr. Bolalarni menga teskari qilib qo'ydingmi? Ulug'bek aka, kelish bolalik keling. Siz oilangiz bor. Uni ustiga bolalaringiz ham bor. Bizani tinch qo'ying, xo'p? Berayotgan tarbiyangni ko'rdim. Ko'shma-ko'sha yigitlar bilan yurgandan ko'ra, bolalarga tarbiya ber. Birinchidan, hammani oldida janjallashmang men bilan. Ikkinchidan, bizani hayotimizga umuman aralashmang. Siz bilan ajrashganmiz Ulug'bek aka. Esingizdan chiqarmang. Xo'pmi? Sevara, shu atrofdan o'tib ketayotgandim. Bir ko'rib ketay dedim sizni. Tushlik qildingizmi? Yuring, tushlik qilib kelamiz. Bo'pti, kutaman, tezroq tushing. Xo'p. Assalomu alaykum. Bugun ochilib ketibsizmi? Yaxshi. Keting. Ishlar yaxshi-ku, ha? Yana ish yuzasidanmi? Ulug'bek aka, men sizga necha marta aytdim, boshqa ko'rishmaylik deb. Ko'rsangiz ham, ko'rmaslikka olib keting, iltimos. Men boshi ochiq ayolman. Ish yuzasidan uchrashamanmi, boshqa yuzasidanmi? Sizga nima farqi bor endi? Bunaqasi ketmaydi. Menga qara. Men bolalarni sud orqali olaman. Tushundingmi? Menga qara bola. Meni bolalarimga otalik qilishga yoshlik qilasan. Nima oyog'ingni darlashib yuribsan? Sen nima ishing bor? Haddingni bil. Ol qo'lingni. Ulug'bek aka, bo'ldi qiling deyapman sizga. Men o'zimni hayotimni qurmoqchiman. O'tiring mashinaga. Sevara, o'tiring. O'tiring. Siz bilan alohida gaplashsak bo'ladimi? Gaplashsak gaplashaveramiz. Sevaraning sobiq turmush o'rtog'i bilan o'rtangizdagi nizo nahotki zarracha bo'lsa ham fikringizdan qaytara olmadi. Nima uchun? Yordam berishdan ko'ra tomosha qilishni yaxshi ko'rishadi. Nahotki. Deylik, siz hech sevib ko'rmaganmisiz? Sizga kerakli inson uchratganingizda sizni yarim so'zingizdan tushunadigan, o'zini siz deb yashashini nimaligini bilasizmi? Bizda qiz bolaning muhabbati oshkor qilinmaydi.
Siz o'shanda siz bo'lib yashay oladigan insonni uchratganingizga ishonchingiz komilmidi? Aka, tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlik. Oyim bilmasinlar, keyin gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi, kiring. Xo'pmi? Keyin o'zim senga baforcha tushuntiraman. Xo'p, xo'p. Bu faqat oyimga. Voy bolam, yuz ko'zingga nima qildi? Qaysi qo'ling senga urdi? Oyijon, vahima qilmang. Men yaxshiman, xavotirlanma. Tirnabdi-ku. Yiqilib tushdim desam ishonmaysiz, lekin urushmadim, urushmadim. Nima bo'ldi, ayt. Men bilmayman. Yo, men o'zim kelyapman, bu uyda edi. Xullas, Ilhom, men bir ikki kun ishga chiqa olmasam kerak. Endi o'zing restoran ishlariga qarab turarsan, xo'p, men aloqada bo'laman. Xo'p. Ish bitdimi? Sevarapa keldimi? Nima bo'ldi ishlar? Ishing bormidi unda? Yo'q, o'zim. Nimadir bo'lyapti. Sen bola mendan yashiryapsan. Men o'zimga qaray ichkariga kirib, siz xavotir olmang. Qaray, qaray. Xo'p. Senda ishing bor. Yur men bilan. Tezroq. Xo'p. Oyijon, xavotir olmang. Biror narsa sur. Xo'p, xo'p. Oyijon, dur. Keling, o'tiring. Siz xavotir olmang. Bilasiz-ku akamni, ko'chada urushib yuradigan bola emas. Nimadir bo'lyapti. O'zingiz ehtiyot qiling. Choy qilib bering. Mendan yashiryapsizlar. Assalomu alaykum Jasur aka. Mumkinmi? Alaykum assalom. Yoqim ishtaha. Kel o'tir. Gapim bor degan ekansan. Keyingi shanbada opamlarni uzatmoqchi edi. Shunga oshni shu yerda qilsak bo'ladimi? Keyingi shanbagami? Buncha tez? Quda tomon shoshirib qo'ymayapti. Bizaga qolsa, keyingi oyga qilardik. Mayli. Ilhom aka bilan gaplashib, kelishib qilaver. Rahmat kattakon. Sog' bo'l. Yaxshi bo'pti, to'yga nima yetsin. Sevara, sizda gapim bor edi. Mayli, mayli. To'ydan keyin gaplasharmiz. Xormang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Sevara shu yerdami? Yo, chiqib ketdilar. A, yo'qmidi? Nimadir deb qo'sh kerim? A, yo, mayli, kelarman, xo'p. Xo'p, mayli. Bo'pti. Tushungan bo'lsang ishlaringni qilaver, xo'p? Mana bozorga qilingan xarajatlar. Assalomu alaykum Jasur aka. Va alaykum assalom. Sardor, yaxshimisiz? Yashiribsanmi? To'y charchoqlari chiqdimi? Chiqdi, rahmat. Yordamingiz uchun ham katta rahmat. Biz bitta oila bo'lsak, seni menga, meni senga yordamim tegadi. Shu narsa qoladi. Jiyanlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ular sizlar bilan yashayotgan bo'lsa kerak-a? Ha, bizlar bilan yashaydi. Dadasi uylangan, bolalari bor. Bilaman, lekin baribir turmushga chiqqan bo'lsa. Ha, yo'q, yo'q. Bizga kichkina opamlarni uzatdik. Sevara opam menimcha oila qurmasalar kerak. Ha, kichkina opanglarni uzatdinglarmi? Men o'ylamaganki, Sevarani uzatdinglarmi deb. Mayli, bo'lmasa ishini qilaver. Mayli. Menga bitta qora choy. Xo'p, o'zingda nima gap, gapirmaysanmi? Sevara, men sizga bir gapni anchadan beri aytmoqchi bo'lib yurgandim. Faqat to'g'ri tushuning. Siz menga juda ham keraksiz. Sizni yoqtirib qoldim. Jasur, sizni hurmat qilaman. Menimcha biz bir-birimizni tushmagan ko'rinamiz. Iltimos, boshqa bu mavzuga qaytmang. Sevara, men juda ham ko'p o'yladim. O'tib ketar deb o'ylagandim. Sardor, opamni uzatyapmiz deganida, sizni baxtingizni o'ylab o'zimni tiydim. Balki o'tib ketar deb. Endi buni qila olmayman. Siz o'ylab gapiryapsizmi? Ish yuzasidan qancha kirsangiz mayli. Lekin bu mavzuga boshqa qaytmang. Balki sizni xafa qilgandirman. Lekin qarorim qat'iy. O'ylab ko'ring, Sevara, iltimos.
Men qancha kerak bo'lsa shuncha kutishga tayyorman. Jasur, oramizdagi munosabatni saqlab qolmoqchi bo'lsangiz, boshqa bu mavzuga qaytmang. Jasur aka, bozor o'zligi qilishgan, kamchiliklari bor. Kelishib gaplash. Hisobni qilishsa, mana Umar bozorga borib keladi. Sal kam xarajro, shuni sizdan so'raydim. Mana bu restoranni kartasi. Yetmaganiga shundan ishlatgin, tushundingmi? Savob bo'ladi o'zlariga. Aytib o'tirmanglar, hammasi joyida bo'ladi. Shov-shov qilish shart emas. Aytadi-yu. O'ng qo'lim qilgan ishni chap qo'lim bilish shart emas. Bajaringlar. Sevara opa. Aha. Hali yoshsiz. Unisiga chiroylisiz. Oila qurishingiz kerak-ku. Unisiga farzandlaringiz bor. Jasur menga oila qurishga arzigulik yigit. To'g'ri, lekin meni deb oilasi, ota-onasiga qarshi chiqish yo'q. Noto'g'ri bo'ladi. Bu gapingiz ham to'g'ri, faqat siz ishoning hammasiga. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'nglim sezib turibdi. Qaniydi sen aytganchalik hammasi oson bo'lsa. Oila qurgandan keyin har xil gap-so'zlar bo'ladi. Ana shunaqa paytda Jasurni yo'qotib qo'ysamchi? Bu gapingiz ham to'g'ri-yu. Ko'yingiz bor deb tuyuladi menga. Umida. O'rtoqlarim bilan Samarqandga ketyapmiz. Tarixiy joylarni ko'rmoqchimiz. Zora. Iroda. Hozir senga aytadigan gaplarimni to'g'ri tushungin, xo'p? Biz sen bilan boshqa uchrashmasligimiz kerak. Tinchlikmi? Tushuntirib ro'y gapiring. Yo ishingizda nimadir muammo bo'ldimi? Iroda. Sen yaxshi qilsan. Sen albatta baxtingni topib ketasan. Bizni yo'llarimiz tutashmayapti. Nima? Shuni jo'natilganmidik? Aybim ayting. Nima ayb qildim? Ota-onamga nima deyman? Meni kechira olsang kechirgin. Iltimos, tushungin, meni tushunishga harakat qilgin. Alo. Ha, kirur qizim. Tinchlikmi qizim? Nima bo'ldi? Hammasi yaxshi, oy, keyin gaplashamiz. Tushuntiringroq gapir, nimaga yig'layapsan, tinchlikmi? O'zim shundoq, yig'lagim keldi. Adibaxon, kiringchi, siz so'rangchi, balki sizga aytar. Oyjon yaqinda qanaqadir tanlovga tayyorgarlik ko'rayotgan edilar. O'tolmagandirlar, aytgani uyalgandirlar. O'sha bitta tanlovga shunchalik yig'lasa, tanlovi ham bor bo'lsin, boring, kiring, so'rang. Xo'p bo'ladi. Iroda, yaxshimisiz? Nega yig'layapsiz? Yoki tanlovdan o'ta olmadingizmi? Kelinoyi. Topdingiz. Tanlovdan o'ta olmadim. Shunga shuncha kuyinyapsizmi? Bir oddiy tanlov bo'lsa. Shu oddiy tanlov. Meni hayotiy tanlovimdi. Va men shu tanlovdan o'ta olmadim. Eshityapsizmi? Dadammi? Onamni ko'zlariga qarab qarayman endi. Dadam bilan oyimni bunga nima aloqasi bor? Jasur aka, orani ochib qo'ymoqchilar. Nega? Urushib qoldinglar. To'ydan oldin bo'lib turadi bunaqa gaplar. Jahl chiqqanda aytgandir-da. Yig'ini bas qilib, o'zingizga qarab olib, borib gaplashib ko'ring. Jasur aka, bosh ko'rishni xohlamayapti. U jiddiy aytdi, tushunyapsizmi? Endi nima qilaman? O'zim aybdorman hammasiga. Nima, o'qishida muammo bor ekanmi? Yo'q, o'qishda hammasi yaxshi. Jasur bilan urushib qolishibdi. Voy qizim, tushmagiray. Menga aytgan uyalibdi-da bo'lmasam. Qo'yuring. Yarashib olishadi. E'tibor bermang. Tinchlikmi?
ko'zlaring qizarib ketibdi. Tinchlikmas. Assalomu alaykum, nima buyurasizlar? Yo'q, hozircha hech narsa kerak emas. Agar kerak bo'lsa aytamiz. Nima bo'ldi? Men kamchiliklarimni tuzataman. Meni oilamni yonida sharmada qilmay. Bilaman, sizga e'tibor qarata olmadim. Endi bilsam, hammasini oson deb o'ylabman. Iroda, gap bunda emas. Bizni qarashlarimiz to'g'ri kelmayapti. Xo'p, siz aytganday o'zgaraman. Faqat bu yo'lingizdan qayta iltimos. Iroda, agar sen o'zgarsang, hozir zarurat yuzasidan o'zgarasan. Qismat boshim otishganda chidagandim. Chin do'stlarim sotishganda chidagandim. Turtib bosib o'tishganda chidagandim. Chidolmadim bevafoning zahriga man. Topolmadim davo ayol makriga man. Qismat toshin otishganda chidagandim. Chin do'stlarim sotishganda chidagandim. Turtib bosib o'tishganda chidagandim. Chidolmadim bevafoning zahriga man. Topolmadim davo ayol makriga man. Chidolmadim bevafoning zahriga man. Topolmadim davo ayol makriga man. Ilon zahri tutgan ekan til ichida. Xiyonatni yashirganda kulgu ichida. Tashlab ketdi ahadni u ham ichida. Chidolmadim bevafoning zahriga man. Topolmadim davo ayol makriga man. Ilon zahri tutgan ekan til ichida. Xiyonatni yashirganda kulgu ichida. Tashlab ketdi ahadni u ham ichida. Chidolmadim